Avvalgi dasturlarimiz orqali Samarqandda 1 million dasturchi IT tanlovining tuman bosqichida g'olib bo'lgan maktab o'quvchisi Sardor Sattorovga ishlatilgan noutbuk berilgani to'g'risida xabar bergan edik va bu ijtimoiy tarmoqlarda keng munozaralarga sabab bo'lgandi. Bugun o'tkazilgan xalq deputatlari viloyat kengashining navbatdagi sessiyasida viloyat hokimi Erkinjon Turdimov ham ushbu masalaga to'xtalib o'tgan. Ya'ni Erkinjon Turdimov mana shu masalani ko'tarib chiqqan jurnalist va blogerlarga rahmat deb undan rahbarlar xulosa qilishi kerakligini ta'kidlagan va Sardor Sattorovga eski noutbuk berilishi ortidan hayfsan jazosini olgan Nurobod tumani hokimining yoshlar siyosatiga mas'ul o'rinbosari Navro'zbek Jaloliddinov tanlovni o'tkazishdagi mas'uliyatsizligi uchun ishdan bo'shatilganini ma'lum qilgan. Ana soxta obro'y, u soxta narsa hammasi chiqadi, u soxta narsani qilish kerak emas. Keyin biz tekshirgandagi bitta emas, uchta odamda chiqdi. Uchalasiga man sirasi kompyuter berdik. Keyin boshqa tashkilotlar ham, boshqalar ham kelib turib, ana shu murojaat qilgan yigitimiz qanaqa bergan, lekin murojaat to'g'ri qilgan. Ko'pchilik tanqid qilsa, o'zini oqlashga harakat qiladi. Endi nima qilasan oqlab? Hozirroq bo'lsa ham kamchiliging bormi? Kamchiligingni tan olgindaginiki, shuni tuzatib qo'yginda, o'shanga rahmat aytib qo'ygin. Yoshlar bo'yicha o'rinbosariga hayfsan berdik. Qarasak, yoshlar bo'yicha o'rinbosar ham hech bilan tushunmaydi, xulosa yo'q, xulosa yo'q eng asosiysi. Yana bir bolalar ko'tarib yuribdi. Men jahlim chiqqani, shu aniqlaganimizdan keyin yana eski kompyuterni olib borib berganda, yana boshqa maktabnikini olib borib berdi. Seni kim majburladi? Mana kecha qaror qabul qildik. Nurobod tuman hokimining yoshlar bo'yicha o'rinbosari hayfsan bergandik. Bu xulosa qilmaganlik kecha egallab turgan lavozimidan ozod qildi. Bitta u ketmaydi, al buni orqasi yana kim xatochilikka yo'l qo'ygan bo'lsa, xulosa qilmagan bo'lsa ishdan ketadi. Ana xalq ta'limini boshqarmasining boshlig'i olib tashlab olgan ekan o'sha bir yigitni, yoshlarni bunaqa tarbiya bermash kerak. Hozir yoshlarga huquqini talab qilishni o'rgatmasak, oqni oq deyishdi, qorani qora deyishdi aytmasak, innamay qo'yga o'xshab yurishni o'rgatishimiz kerakmi? Shuningdek, bundan avval Nurobod tumani xalq ta'limi bo'limi ta'lim jarayoniga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish shobasi bosh mutaxassisi Asliddin Dangalov va bolaga haqqini talab qilishni o'rgatmaslikni aytgan xalq ta'limi boshqarmasi bo'lim boshlig'i Xurshid Qoziyev bilan ham tuzilgan mehnat shartnomasi bekor qilindi.